Shahram G'iyosov, negramotni boksyor bo'ladi, qishiq boksyorlardan biri shu. Miroz Mirza Xalilov, karavi boksyorlar bo'ladi, negramotni. Siz o'zingizga qanaqa baho berasiz unda? O'zimga hayotda qanaqa narsalarni qozonlash qilmayman. Yarashaveradi. Qolganligi sholpillab qoladi. Ko'rsa jahl chiqadi, men uni ko'rsam jahlim chiqadi. Bu narsa bersa, yo u meni otadi yo men otaman, nima shunaqa. Kallasi temirdan bo'lsa, chunki boshim kerak kelajakda o'zimga. Bir kuchli zarb o'tkazib yuborganmiz. Qandaydir qiyin bo'ladi, biz erkakmiz, bu narsaga tayyor bo'lish kerak. Nolni sudyalarga gapirib ketardim. Jahlim chiqqanda. Sudyalarga ta'zim beradigan bo'lib qolganman. Boks tushadigan odam uchun boksdan o'sha qilish qiziq emas. Albatta hammani o'z davri keladi. Salto nimani bildiradi? G'alati chiqadi, xuluq chiqadi, farqi yo'q. Raqib kuchli bo'lganda ikkita jang yutardim. Men qandaydir yutqizib qo'yaman. Bir o'zgartirmoqchi ham bo'ldim, o'xshamay qoldi. Sizni muhabbatingiz javobsiz qolgan ekan. Shvaqta ham gapirib bering. Hammada yuragi bor, qiz zotidan qo'rqaman. Yomon bo'ladi chunki ular. Yurak bitasiz deb adam kelib. Yurak bitasiz deb adam kelib bitasiz. Kelajakni plan baby bilan rejalashtiring. Assalomu alaykum qadrli sportsuz saytining kuzatuvchilari. Biz ayni kunlarda Serbiyada bo'lib o'tayotgan kattalar o'rtasidagi boks bo'yicha jahon chempionatini bevosita mana shu mamlakatdan yoritib bormoqdamiz va musobaqalar davomida sportchilarimizdan eksklyuziv intervyularni ham sizlarga taqdim etyapmiz. Bu galgi mehmonimiz Abdumalik Xalakov bir nechta janglarda ishtirok etdi va chiroyli g'alabalarni qo'lga kiritdi va shu bokschimizni bugun suhbatga chorlayapmiz. Abdumalik, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyatlar a'lo. Xudo xolasa, bay-bay desak ham bo'ladi. Shunaqa bo'lsin, oxirigacha shunaqa bo'lsin. Endi janglarni ko'ryapmiz. Chiroyli o'tyapti. Bemalol hech qanaqa qiyinchiliksiz. Buni baribir nima desa bo'ladi? Zamirida kuchli tayyorgarlik yotadi. Albatta, bu jahon chempionatiga juda qattiq tayyorgarlik ko'rdik. Har tomonlama, psixologik tomondan, fizik tomondan ham biz bu musobaqaga kelish uchun ko'p mehnat qildik. Ko'p o'quv mahsulotlar olib bordik. Xudo xolasa, endi o'sha qilgan mehnatimizdan rohatini ko'rsak kerak deb o'ylayman, xudo xolasa. Ilohim, ilohim, aytganingiz kelsin. Abdumalik, bilasizmi? Endi to'g'ri tushunamiz. G'alabalarni zamirida o'sha mehnat, mashg'ulotlar, murabbiylarning ko'rsatmasi, tajriba yotgani aniq, lekin shu bilan birgalikda boshqa bokschilarimiz bilan solishtirgandagi, sizni g'alaba qozonib keyingi bosqichlarga o'tayotganingizni bir qaysidir qismida raqiblarning nisbatan osonroq ham tushayotgani rol o'ynayaptimi? Raqiblar jahon chempionati, raqiblar oson deb hisoblayman va har bitta jangga xuddi kuchli raqibda hamma kuchli bo'ldi, hamma yutish uchun kelgan. Hech kim yutqizish xohlamaydi. Oson raqib deb meni oldimda tushsa hamma shunaqa deb o'ylaydi, lekin mendan oldin kechangi raqibimni ham hamma aytyapti, oson oson zo'r tushgan deb. Kecha tushgan raqibim ham ikkita jang yutdi. Agar raqib kuchli bo'lmaganda ikkita jang yutardimi? Yo, endi aytmoqchimanki, boshqa bokschilarimiz dastlabki bosqichni o'zidayoq qozog'istonlik kuchli bokschilarga to'qnash kelib qolyapti-da, yoki ikkinchi bosqichda Qozog'iston bilan to'qnash kelyapti. Sizda hozir unaqa emas vaziyat. Qur'a sizga ma'lum bir ustunlikni taqdim etyaptimi? Rostini aytsam, men bu narsalarga vaqti e'tibor bermayman, qaramayman. Qur'aga ham qaramayman, kim tushdi, kim tushmadi. Bir ko'rdim, qaradim, kubalik bokschi bor edi, yapon bokschisi bor edi. Ikkalasi kerasiyalik raqibim bor edi. Men aytdim, xudo xolasa o'taman masdan dedim. Mana kecha ko'rdiz, kubalik ham yutqizdi, yapon ham yutqizdi, Rossiya chiqib keldi. U qura, endi u ham omaddan bog'liq, qura tushishi ham. Abdumalik, mana bilamiz, yoshlar o'rtasidagi turli musobaqalarda ishtirok etgansiz, g'alaba qozongansiz. Mana endi kattalar o'rtasidagi jahon chempionatida qatnashyapsiz. O'sha yoshlar o'rtasidagi musobaqalarda qatnashgan Abdumalik bilan hozirgi Abdumalik o'rtasida qanaqa farq bor? Farq ozgina farq bor. Qanaqa farq? Texnik jihatdan o'sish bor menda va fizik tomondan o'sish bor. Chunki o'sha
yoshlikdagi xatolarni to'g'rilab kelib, shu darajaga olib kelyapti murabbiyim. Ustimdan ishlab, o'zim bilan birga uyiga bormasdan, biz bor o'quv mashg'ulotlarida mehnat qildiryapti. Ringda o'zingizni shu darajada erkin his qilasizki, raqibni qaysidir ma'noda ba'zi bir jihatlarda ko'ramiz-ku, raqibni ustidan kulgandek ham tuyuladi-da. Bu darajada ishonch qayerdan paydo bo'ladi? Rostini aytsam, bu ko'p kishi aytadi, "Ha, bu pantavatsa qiladi, bu shunaqa nima deylar, mensimaydi, kibrli deb o'ylaydi, shu boks, shunaqa boksdan." Men nima demoqchiman? Uzi birinchisi shunaqa savol beradi, ko'p kishi savol beradi shunaqa, ko'p kishi gapiradi. Men qanaqadir ichimdan o'z chiqib ketadi bu narsa, men xohlamagan tarzda. Chunki men shu narsaga o'rganganman, boks qiladigan payt mazza zavq qilsam, mazza qilib ishlayman, xohlaganda ishlayman. Agar zavq qila olmasam, men qanaqadir yutqizib qo'yaman. Shu uchun men shu nima deylar, stilim shunaqa. Demak bu sizga yoqadi. Yoqadi. Yoshlikdan o'zim mana shu narsa menda bor, hal veri bor. Bir o'zgartirmoqchi ham bo'ldim, o'xshamay qoldi. Hayotda qanaqa insonsiz unda? Hayotda oddiy, kamtarin. Ya hayotda ham shunaqa erkinliklar bo'ladimi? Yo, unaqa. O'zimga hayotda unaqa narsalarni pozvolay chiqmayman. Chunki u chetdan baribir bir xil bu sportda qilsa bo'ladi. Sport endi biz sohada shoumenlikday hisoblanadi. Qilsa bo'ladi. Uni ham kam qilishga harakat qilyapman. Shuni ustidan ham ishlayapman, lekin qandaydir qiyin bo'ladi shuni ustidan ishlash. Yaxshi. Salto nimani bildiradi? Jangdan keyin, g'alabadan keyingi harakatlar. Salto shunaqa narsaki, kuch jangdan oldingi hayajon chiqarib yuboradi. Xuddi bo'ldi, bu jangdan o'tdim degandek. Xuddi keyingi jangga o'zi yana bitta bo'ladi, xudo xolasa salto deb. Qo'rqmaysizmi mana shunaqa saltolar qaysir paytda o'xshamay qolishdan? Chiroyli g'alaba qo'lga kiritildi-da. Lekin salto aytishadi, pobeditelni sudit, g'alaba chiqadi, xuluq chiqadi, farqi yo'q. To'g'ri. Yarashaveradi. Qolganligi sholpillab qoladi. Yaxshi, iloyim doim mana shunaqa harakatlaringiz ham davomli bo'lsin, yarashaversin. Qanaqa chiqishdan qat'iy nazar, g'alabalar bar davom bo'laversin. Keyingi raqibingiz haqida nima deya olasiz? U bilan avval ham to'qnash kelgansiz. Uni kuchi, imkoniyati mana jangdan keyin aytdingizki, bu tanish raqib bo'lgani uchun menga kuch bag'ishlaydi dedingiz. Nima nazar tutyapsiz? Bu raqib bilan birinchi marta jahon chempionatida 2018 Vengriyada bo'lib o'tgan finalda uchrashganmiz. O'sha payt g'alaba qozonganman, lekin qandaydir nima desam bo'ladi, yoqimsiz raqibda. Yoqimsiz. Ikkinchi marta ham tushganman Finlandiyada kattalar o'rtasida. O'sha payt ham bo'ladi-yu, u meni ko'rsa jahl chiqadi, men uni ko'rsam jahlim chiqadi. Qandaydir bir-birimizga nima desam zajda qolganday bo'ladi, har doim. Bu narsa bersa, yo u meni otadi, yo men otaman, nima shunaqa. Hozir yoqimsiz raqib dedingiz-ku, uni harakatlari sizga mana yoqmayapti. Balki unda ham siz haqingizda shunaqa ta'sirot bordir. Albatta, albatta. Chunki siz ham baribir nima deydi, ringda juda ham erkin harakat qilasiz-da. Albatta, chunki u unaqa nima deydi, negramotni boksyor bo'ladi, qishiq boksyorlardan biri shu. Eng qishiq, xunuk, karavi boksyorlar bo'ladi, negramotni. Shunaqa boksyorlardan biri. Siz o'zingizga qanaqa baho berasiz unda? Qanaqa boksyorsiz? Men hech narsa demayman. Yo, masalan-da bir haligi mashhurroq bokschi bo'ladi-yu. Ya. Kumiringiz kim? Kumiramanda rostini aytsam. Unda kim janglarni ko'rib bir haligi shug'ullanasiz, havas qilasiz? Kimni boks yoqishi bor, lekin kumir yo'q. Boks. Masalan, kubinslar yoqadi menga, juda boks, lakrus, endi kruslarni boksi juda chiroyli va yoqadi menga. Qanaqadir nima deylar, chiroyli boks ko'rsatdi. Boks nafaqat jangdan iborat. Boks bu iskustvada degan narsa. San'atda. Siz qancha o'zingizni ustida ishlab, shu narsalarni shu ko'rsatsangiz, odamlar mazza qilsa boks ko'rib, o'sha boksni ko'rib bir-birini aldayapti.
bir xil labor chiqadi, o'rtada turib oladi, xuddi bironta xona yopib qo'ygan ketdi, bang'ur bo'ng'ur va u boks emasda, u sog'ligini ham yo'qotadi birinchi o'chirib. Va qani desam, u ularning boksi kam naqa karotki vremya bo'ladi-da. Chunki odamning miyasi ham naqa emas, kallasi temirdan emas. Shuning uchun men qanday zarba urdimmi, o'zimga tegizmaslikka harakat qilaman. Chunki boshim kerak kelajakda o'zimga. Bir kuchli zarba o'tkazib yuborganmiz. Bo'lgan. Bir marta bo'lgan. U endi naqa payti, nima deylar? O'sha payt 17 yosh edim. Naqada zborda esimda qaysidir bo'lsa, u yo'q yo'q bokschi. Qanaqa holatga tushgansiz? Qanaqa holat bo'lmagan, nima deylar? Bir ozgina yotganman. Yo'q, yotmaganman, anaqa yiqilmaganman. Tekkanu oyog'imda ishlaganman. Prosta qorong'i bo'lib yongan. O'chib yonadi-yu. Shunaqa bo'lib qolgan. Qushlar, ha? Aylanadi. Ha, ishlanadi. Ba'zi boksda bo'lib turadigan narsa-da. Ya, albatta, albatta. Shunaqa zarbalar keyinchalik bu dars bo'ladi-da. Dars bo'ladi, dars. To'g'ri. Rossiyadagi gubernator kubogi finalida mezbon Tokio Olimpiadasi chempioni Albert imkoniyatni boy berib qo'ygansiz. Uni noqulay tarafi nimada? Uni o'rganib chiqqanmiz keyin. Albatta, u bilan zibo o'quv mashg'ulotlarida ham ishladik. Unusda ancha men trenerim bilan ishladim. Shu pitsan pijir bu ketishdan oldin yelkam jarohat olgandi o'zi. Yelkam jarohat olgandi. E'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi raund oldin qo'l kam, orqa qo'l tegiz olmay yurdim. Uni bir tomoni bor, u davleniyasi bilan yutib ketadi. Ko'p bokschining davleniyasi bilan va tempi bilan. Zilaniyasi bilan yutib ketadi. Unda naqa nima deylar? Zo'r texnikasi ham yo'q, naqasi ham yo'q, u jilaniya va o'zini harakatlar, lekin juda mehnatkash bo'ladi. O'zi bilan ham o'sha Peterdan keyin o'rtoq qolganmiz. Nima qilib yozib turadi, tabriklab turadi. Shu jihati kuchli uni. Juda o'ta mehnatkash bo'ladi. O'sha jarohat bilan dedingiz-ku. Endi odatda jarohat olgan har qanaqa sportchini murabbiylar asrab qolish harakat qiladi, iloji bo'lsa o'sha jangni qurbon qiladi. Bu tavakkalchilik emasmidi? Bir qanaqadir faoliyatingizga jiddiy ta'sir ko'rsatishi ham mumkin edi. Nimaga faoliyatga? Biz erkakmiz, bir narsaga tayyor bo'lish kerak. Xolisan bu boks chunki qo'lim sinadi, bir marta o'zingizga rahim shafqat qilsangiz, ikkinchi marta ham, uchinchi marta ham o'zingizga shunaqa odam qancha o'ziga qattiq bo'lsa, shuncha yaxshi. O'sha hakamlar ba'zi bir paytlarda ringdagi sizni haligi jiddiy tarzda ogohlantiradigan vaziyatda bu sizga ruhiy tomondan ta'sir qiladi-da. Chetdan kuzatishimizda qarab xulosaga kelamiz. Bu nima bilan bog'liq? Sizni cheklab qo'yayotgandek tuyuladimi yo bir boshqa sabab bormi buni? Sizlar qanday desam bo'ladi, siz tushunasiz, sizga ko'p zamchani beribdi, u narsani qilsa ham sizga zamchani bersa sal odamni asabi buziladi. O'zi bilasiz-da uni yonini bosyapti. Hozir bu narsadan ham, bu narsaga ham tayyorgarlik ko'rganman murabbiyim bilan. Buni ustida ko'p ishladilar men bilan davrdagi. Nolni sudyalarga gapirib ketardim jahlim chiqqandan. Bu narsani ham ustidan ishladik. Hozir ko'rsangiz, o'zi sudyalarga ta'zim beradigan bo'lib qolganman. Kecha ham ko'rdim. Chunki ular bilan gapirsangiz, ular naborot qancha ularga jahl qilsangiz, ular ikki barobar sizga qaytaradi ringda. Shunday tushundim. Shuning uchun sizlar nima desa xo'p deyman bo'ldi. Ichmam yo'q sizlar bilan. Men boksim qilaman. Bo'ldi. Erkin ijodkor uchun ta'zim qilish qiyin bo'lmayaptimi? Yo. Chunki maydonda umuman boshqacha harakatlarni ko'ramiz-da. Chunki hakam qarshisida ta'zim qilish chetdan qarab turgan inson uchun bir boshqacha bo'ladi. Naslingiz davomchisi zurriyodingiz haqida orzu qilyapsizmi? Siz farzandli bo'lishdan oldin organizmni kerakli bo'lgan vitamin va minerallarga boyitish haqida o'ylab ko'rdingizmi? Sizga spiralin va mamulin kompleks preparatlari orzuingizdagi farzandingiz tug'ilishini yaqinlashtiradi. Mamulin va spiralin tarkibiy qismi nafaqat ayol va erkak jinsiy a'zolarini faoliyatini faollashtiradi. U butun inson tanasini ish faoliyatini yaxshilaydi. Spiralin
spermatozoidlarning harakatchanligini, foiz miqdorini oshiradi va nuqsonli bo'lishni kamaytirib, farzandli bo'lishingiz ehtimolini oshiradi. Mammulin ayol organizmini homiladorlikka va homiladorlik davrini oson kechishiga, tug'ruq davri asoratsiz kechib, sog'lom bola tug'ilishiga sharoit yaratishga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun planbaby.uz saytidan ro'yxatdan o'ting va sizga malakali mutaxassislar javob beradi. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. 71 kod bilan 200-08-05 mahsulot sertifikatlangan. Ular o'z ishini qiladi, ularning ham vazifasi bor, bizning ham vazifamiz bor. Bu boks sport, bu ringda bo'ladigan narsa ringda qoladi. Chunki sudya bilan ham ko'zga-ko'z tushishimiz bor. Ana nafar bitta yashil yurmiz, ertalab tarozida chiqamiz. Taroz mana shu yerda bo'ladi, ko'rsak salomlashamiz ular bilan. Ular ham bar boshqacha bo'ladi-da. Va hurmat qancha hurmat qilsangiz, ular ham sizni shunga qarab hurmat qiladi deb o'ylayman. Dilshod aka Mahmudovni taniysiz? Taniyman. Sizni uslubingizni, jang o'tkazishingizni shu bokschiga ko'pchilik o'xshatadi. Siz o'zingiz ham hech o'xshatganmisiz? Bu haqda o'ylab ko'rganmisiz? Rostini aytsam, Dilshod akaning boksini bir marta ham ko'rmaganman. Faqat eshitgansiz. Eshitganman, ko'rmaganman lekin. Lekin haqiqatan ko'p kishi shunaqa deydi. Bir marta ham ko'rmaganman janglarni. Kim qaysi bokschilarning jangini ko'rasiz? Bokschi o'zi bokschilarning jangini ko'rmaydi. Yo, masalan, futbolchilar ko'radi-ku, qanaqadir fintlarni, harakatlarni o'rganish uchun o'shani ko'rib, amalda qo'llashga harakat qiladi. Yo, qanday desam, mana boks tushadigan odam uchun boks tomosha qilish qiziq emas. Mana bitta manda emas, boshqa bokschilardan so'rasangiz, shu savolga shu javob beradi. Bo'lishi mumkin. Ajoyib texnikaga egasiz. Bu jihat tug'ma qobiliyat bo'ladimi yoki mehnat bilan yuqori darajaga ko'tarilishmi? Bu albatta mehnat, qobiliyat ham qanchadir foiz bor Alloh tomonidan berilgan. Lekin albatta bu narsani anana prover oddiy misol. Ana bu olmos, to'g'rimi? Olmos toshday bo'ladi-ku. Uni tozalab, olmosga chiroyli qilib qilish uchun ham najzak bilan ishlaysiz, undov berasiz, to'g'rimi? Bu ham shunaqa narsa. Menga qanaqa mehnat qildir, o'sha murabbiyim mani shu darajaga olib kelyapti. Undovlab, to'g'irlab, xato kamchiliklarimni aytib, qanday desam, bir xil paytlarda ringda ham masalan xato ishlayapmanmi, unaqa vohima qilmanglar. Spokoyno tushuntiraylik. Malik, bunday qilma, bunday qil. Shunday deb o'ylayman. Mehnat asosiysi mehnat. O'sha dastlab Buxoroda boksga qatnashib, keyin boks tashlagan ekansiz. Toshkentga ko'chib kelganingizdan keyin yana boksga kirib kelgansiz. Boksga qaytishingizga nima sabab bo'lgan? Boksga qaytishim sabab otam bo'lgandi. Ya'ni, chunki Toshkentga kelib, qanaqadir o'zi boksdan ko'ngli qoladi odamni. O'zi jilangasi ham yo, u payt qanaqadir Buxoroda chempion bo'lganman. Keyin Toshkentga ko'chib kelgandan keyin o'zi Toshkentda bari boshqa xil hayot. Toshkentda dadam bilan polni yurib, o'sha hunarni o'rganib yurgan paytim edi. Keyin aytdilar, mana shunaqa yurgandan ko'ra dedilar. Bor trofka qi. Nujda urushcha endan ham ko'pincha urushcha aytadilar. Nujda быть великим человеком. Нужно ставить выше планки их достигать их. Bu deyapti, san kelajakda niyat qilgin, prezidentimiz bilan ko'rishamiz, O'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'taraman deb. San zo'r bo'lmoqchi bo'lsang, harakat qilishing kerak. Bu hunar bor, hunaring qilasan, lekin san hunar bilan xohlagan natijaga erisha olmaysan. Sanda boks bo'lyapti, boksing qil oxirgacha. U finansovi tomonlama, psixologist ham любой tomonlama masanga qo'llab-quvvatlayman. Degan o'sha dadam birinchi ochiq qaytargan boks. Shu sizni uslubingiz professional boksga ham to'g'ri keladi deb o'ylaysizmi? Professional boks hech o'ylamaganman lekin. Hech o'ylamaganman. Ko'p kishi aytadi, professionalga o'ting, professionalga o'ting deb. Chunki professionalga o'tgandan keyin boks ham boshqa xil bo'ladi. Professionalda o'zi ko'p udar emas. Joskis ishni hal qiladi. Siz qancha baqo naqa bo'lsangiz, kuchli bo'lsangiz, o'sha yoqda
shovmanlik qilasiz, lekin udar ham bo'lish kerak. Shuning uchun bu masalada hech narsa deyolmayman. Mana shu jahon chempionatini kuchli bokschilarimiz, tajribali bokschilarimiz tark etdi. Bu yoshlarni nima desa bo'ladi, ko'taradigan chempionat bo'layaptimi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, hammani o'z davri keladi. Ular ham bizda yosh bo'lganlar. Ular ham shu shunachaga erish uchun qancha mehnat qilishgan. Biz ham shu mehnat qilib, ularga qarab biz ham intilganmiz. Endi o'ylayman, ular ana Chaxobiddin Zoirov, Shahram Giyosov, Hasanboy Do'smatov akalarimiz o'tirgan paytimizda ham gaplashib o'tiramiz. Sizlar davr keldi deb gapiradilar. Hozir ana foydalanib olinglar deb bizga qo'llab-quvvatlashyapti biz. Chunki har bitta ana bizdan ham keyin ana biz hozir bo'lsak ham inshaalloh biz bo'lamiz. Biz bo'lgandan keyin bizdan keyin ham keladigan avlod bor. Ular ham shunaqa bo'lib ketishadi. O'z bilasiz, O'zbekistonda raqobat juda kuchli. Shuning uchun nima desam, bitta bokschi deb qolib ketmayapmiz. Qaysi bokschini ishtirokini erta yakunlash sizni hayron qoldirdi? Erta yakunlash Miraz Mirzahalilov. Nima uchun? Chunki men u kishi bilan ko'p para turganman, ko'p ishlaganman. U kishini qobiliyatlarini bilaman. Va hech o'ylamagandim. Naqa bo'ladi. O'sha payt jang paytida ham ko'rayapmiz. Yutqizmagan. Sal naqa boy bo'ldi, lekin yutqizmagan. Chunki mana aytgan любой bokschi birinchi boyda o'tib olsa, keyin ochiladi. U kishi o'zlarini ko'rsata olmay qoldilar. Bu kishi 100%dan bir 40% kuchlarini ishlatib biladi deb o'ylayman. O'sha mana musobaqada doim ringga chiqayotganingizda o'zingiz ham e'tibor berasizmi yo'q bilmadim-u, mag'lubiyatga uchragan bokschilarimizdan keyin chiqyapsiz-da. Bu sizni qanaqa ta'sir qilyapti? Bir bosim yuklayaptimi, nima bo'lyapti? Bosim yuklamayapti, motivatsiya beryapti rahmat. Bosim qanaqa ma'noda motivatsiya? Qasos. Qasos, qasos va sudyalarga povod bermaslikka. Shunga naqa qilyapti. Olib boryapti. Xudo xolasa endi yutqizish bo'lmaydi deb o'ylayman biz bokschilarda. Xudo xolasa hammamiz xudo xolasa yo'l-yo'z bilan qaytishga harakat qilamiz. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu musobaqada hakamlar bizni oyog'imizdan chalyaptimi? Hammasi ham emas, to'g'ri. Bir xil joylarda chalyapti. Qaysi bokschimizni mag'lubiyatida siz yo'q, u g'alaba qozondi deb o'ylaysiz? Baribir janglarni ko'rgansiz, videolar chiqyapti. Albatta, Hasanboy aka jangi, Miraz aka, Shahob aka, Shahram aka. Shahram G'iyosovda. Shunaqa. Tushunarli. Chunki Shahram G'iyosovni e'tibor bergan bo'lsangiz, 2 marta to'chni ularga yig'izib, muvozanatni yo'qotdi qozoq. Hakam lekin shod ochmayapti. Sizga bir shaxsiy savol bor ekan, muxlislarimizdan kelgan. Mana shu musobaqadan oldin sizni muhabbatingiz javobsiz qolgan ekan. Shu vaqtda ham gapirib bering. Kimlar uchundir bu qiziq? Endi haqiqatan shunaqa. Endi bo'ladi-yu, erkak kishi yaxshi ko'radi va hammada yuragi bor. Javobsiz qaysi ma'noda javobsiz qolgan? Albatta, ha yoki yo'q demaganmi? Yo'q. Ha yoki yo'q demagan. Ha. Tushunarli. Ha demagan. U mana bir tomondan o'zim aybdorman. Chunki o'zim kam yozardim. Men o'zi qizlar bilan rostini aytsam, distansiya ushlab yuraman. Qiz zotidan qo'rqaman. Yomon bo'ladi chunki ular. Lekin yaxshi ko'rganim bor. Yaxshi ko'rgan bu o'zi ham biladi kimligini. U ham o'zi bivshi naqa bo'lgan. Sportsmenka bo'lgan. Hozir menda bitta savol paydo bo'lyapti. Yo, tushunmadim, yo boshqacha bo'ldi-da. Qarang, aniqlik kiritib olaylik. Sizni muhabbatingizga javob bermagan qizdan tashqari yanami? Yoki o'shami? Yo, o'sha. Ha, o'sha. Ha. Yurak bittasini sevadi, aka bittasini sevmaydi. Yo, hozir hayron qoldim-da, noto'g'ri tushundim, men uzr. Endi u do'st sifatida qabul qilyaptimi? Endi bo'ladi-yu. Lekin ko'nglim borligini biladi.
qaysi bokschimizni janglari sizga bir kuch bag'ishlayapti? Mag'lubiyatdan tashqari. Hammasini. Hamma janglar. Mana kecha Madar aka ham yulib oldilar. Mana bu xarakter. Mana bu shijoat. Qani biz ana Miraz aka bilan boya gaplashdim. Davay ukalarim deyaptilar. Mullajonovlarga, menga Sayjan Jafarovga aytadilar. Da ukalarim, sizlarning davrlaring keldi. Hozir qilmasang qachon qilasan? Yana qachon kelib bilasan deyaptilar. Chunki bu sizlarga Alloh sizlarga shans beryapti va shundan to'g'ri unumli foydalanib olish kerak. Shu hamma jang ha shunda bo'y tushmagan kunim ham televizorni yoqaman, o'sha zalga bormayman. Bormayman, o'zi chunki ana ertaga jangim bor. Chetda televizorni ko'raman-u, televizordan turib xuddi o'zim tushayotganday muxlislik qilaman. Chunki juda xohlayman umum jamoa bo'yicha yana O'zbekiston birinchi o'rinni olishni. Xudo xolasa. Ilohim finalga chiqing. Finalga chiqqaningizda klassik to'qnashuv bo'lish uchun qaysi davlatni boks bilan tushishni xohlardingiz? O'sha 2004-yil Gamburgda bo'lgan jahon chempionatida 60-da fransuz Safien edimi? O'sha chempion bo'lgandi. Kubinsni yutib. O'sha Safienmi? O'sha bo'ladi. O'sha bilan zo'r boks bo'ladi. Chunki u ham texnar, u o'ziga tegizish yoqtirmaydi, mana shunaqa. Juda qanaqadir chiroyli jang bo'lsa kerak deb o'ylayman o'sha bilan. Hozir Xudo xolasa, rossiyalik raqibimni yutsam ham pastdan bitta eronlik kelyapti. U ham shu texnar. U bilan ham chiroyli jang bo'lishini xohlayman. Qachonki ikkita texnar bir-biri bilan boks qilsa, chiroyli janglar bo'ladi. Yoshlar toifasidagi barcha musobaqalardagi g'alabalaringizni bir eslab o'tsangiz va mana shu g'alabalarni yana qaysi bokschimiz qayd etgan? Yoshlar o'rtasida Osiyo chempioni, jahon chempioni, olimpiada chempioni bo'lganman. Bektemir Meliqo'ziyev. U kishidan keyin men qayd etganman. U kishi birinchi qayd etgandi. Mana muhim janglar ostonasidasiz. Hamma ko'rib turibdi. Murabbiylar sizga qanaqa ko'rsatma beryapti? Jismoniy tomondan tayyorgarlik bo'lyaptimi yo ruhiymi ko'proq? Jismoniy tayyorgarlik bizda hammamizda a'lo. Biz chunki yangi bo'l bazasida juda ko'p mehnat qildik. Juda ko'p mehnat qildik. Shu ruhiy tomonlama bizga hozir faqat ruhiy tomonlama направление berishyapti. O'sha psixologik poddarshka qilishyapti. Shu bo'ladi, bar любой sportchida bo'ladi. Psixologik tomondan bosim azina bo'ladi, boshqa tomonlama bo'ladi. Shu tomon ruhiy tomonlama bizni hozir tayyorlashyapti. Abdumalik Xalakovning muxlislarga murojaati qanday? Muhim jang oldidan. Duo qilib turishsin, Xudo xolasa, yorug' yuz bilan oltin medalni olib O'zbekistonga qaytish, Xudo xolasa. Barchaga katta rahmat. Instagramda ko'p kishi yozyapti, javob bera olmayapman. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Qadrli do'stlar, Abdumalik Xalakov bilan uyushtirilgan intervyumiz o'ylaymanki sizlarga ma'qul keldi deb. Va mana hamyurtimizga bo'lajak muhim janglar ostonasida turibdilar. Ularga g'alabalar yor bo'lishini, finallarda va oltin medallar bilan tabriklash nasib etsin. Bizni kuzatishda davom eting. Biz Serbiyadagi mana shu jahon chempionatini sizlarga bevosita mana shu joyning o'zidan yorishda davom etamiz. Xayr, omon bo'ling.